Gapni eshit, maqsadga o'taylik-a. O't maqsadga. Yangi nimaligini o'zi tushunasanmi? Qilaversin demasdan qilmanglar. Bu harom, bu. Nimaga harom bo'ladi diniy bayram bo'lmasa? Masalan, kim bir qonunga o'xshasa, shundan hisoblanadi. U aqidada u. Sen hozir nechinchi yilsan, sen necha kirding o'zi? 45 ga kirdim. Nechinchi yilsan? 45 ga kirdim. Nechinchi yilsan? Yiling necha? 45 yilganimni aytsam bo'ldimi? Yo, aytma, hisoblamayman-da. Nechinchi yil? 77 man. 77 Rojdestvo bilan hisoblading hozir. O'zingning gaping bo'yicha kofir bo'lding. Senga doktor degan unvon berdi. Biling, senga hayb doktor degan unvon. Sen mol doktorsan. To'g'ri, senga o'xshagan mollarni davolayman, to'g'ri.